bugungi darsimizda op asoslaridan yana biri bo'lmish abstraktsiya haqida gaplashamiz abstraksiya o'zi nima umuman olganda abstraktsiyani tushunishdan oldin keling oddiy bir misol tariqasida sizga tushuntirishga harakat qilaman oddiy mashinani oladigan bo'lsak ushbu mashinamiz zavodda ishlab chiqarilish vaqtida qandaydir struktura tuziladi va ushbu strukturaga asosan mashinalar yaratish boshlanadi siz oddiygina bir kalitni buragan vaqtingizda mashinada bir nechta harakatlar sodir bo'lishi haqida aytgandim aynan mashinaning strukturasi tuzilishida bir qarashda oddiy bir obyekt kabi ko'ringani bilan mashinaning ichida tormoz tizimi rul boshqarmasi transmissiya kuzov shunga o'xshash juda ham ko'plab qismlar mavjud aynan mana shu alohida barcha qismlarni birlashtirish uchun biz abstraksiyadan foydalanamiz bugun ham sizlar bilan klass yaratamiz ya'ni qandaydir strukturalar yaratamiz va ushbu strukturalarni birlashtiramiz keling oldingi darsimizdagi bir oddiy misolni oladigan bo'lsak oldingi darsimizda shayp klassini yaratgandik va ushbu klass asosida to'rtburchak uchburchak va kvadratlarni yaratib olgandik mana endi bitta narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman keling mana bu obyektlarni bu yerdan shunchaki komentga olamiz bu yerda shape klassi bor lekin ushbu shape klassi ismi ham mavjud emas va metodda calculated area metodda hech qanday kodlar yozilmagan umuman olganda bu struktura vazifasida turibdi aynan siz ushbu klassdan nusxa olish vaqtingizda mana shu metodni ham yaratishingiz kerakligi uchun aynan shuning uchun biz bu yerda rays xatoligini qo'yganmiz lekin tekshirib ko'radigan bo'lsak shape klassi orqali obyekt yaratishga harakat qilib ko'rsam va ushbu obyektni ko'radigan bo'lsam dasturimizni yoqamiz qandaydir ma'lumot yaratib berdi bizga umuman olganda ushbu ma'lumotimiz biz uchun keraksiz ma'lumot hisoblanadi oddiy misol tariqasida tushuntiramiz endi tasavvur qiling Mashinamizning o'zi mavjud emas lekin qo'lingizda mashinaning dvigateli turibdi siz ushbu dvigatel bilan nima ishni amalga oshirishingiz mumkin agarda moshinaning o'zi bo'lmasa aynan xuddi shu vaziyatda bizda shape klassi bor ushbu klassni yaratishdan maqsad yo'q shuning uchun biz ushbu klassimizni abstrakt klassiga aylantirishimiz kerak ya'ni ushbu klass faqatgina struktura ko'rinishida turishi kerak va o'zi mustaqil ravishda yaratilmasligi kerak xuddi mashinamizdagi dvigatel mashinaga qo'yilgan vaqtda ishlashi kerak mashinadan olingan vaqtida esa uni ishlashi kerak emas sababi mashinada bo'lmagan dvigatel hech qanday vazifani deyarli bajarmaydi endi xuddi shu ishni qanday amalga oshirishimiz mumkin buning uchun bizda abs moduli bor mana import abs aynan abs modulimizda mana bu yerda abs klassi bor aynan shape shakl klassimizni ushbu klassdan nasl olgan holatda yaratamiz mana bunday ko'rinishda e'tibor qiling endi biz ushbu metodimizni esa sabachka orqali mana bu yerga sобачка qo'yamiz va ABS ga murojaat qilgan holda abstrakt metod ekanligini e'lon qilamiz buning nomi dekorator deyiladi biz keyingi darslarimizda tushunib olamiz aynan dekorator nima uchun ishlatilishini mana bu yerda ham dekorator yozilgan men shu vaqtgacha dekorator haqida hech narsa demagandim mana bu sabachka orqali yozilgan mana bunday ko'rinishdagi yozuv bu dekorator hisoblanadi aynan mana shu metodni qayta ishlash uchun foydalaniladi va hozir biz abstrakt metod dekorator orqali mana bu metodimizni abstrakt metod ko'rinishiga keltirdik oddiy de, qilib aytganda klassimizga keladigan bo'lsak abs klassidan nasl olish orqali biz abstrakt klassga aylantirdik endi xuddi shu kodimizni qayta tekshirib ko'ramiz ko'rib turganingizdek endi biz shape klassini yaratish vaqtida xatolikka duch keldik umuman olganda yaratish mumkin emas sababi biz struktura ko'rinishida abstrakt holatda ushbu klassni yaratdik va ushbu klassdan faqatgina foydalanishimiz mumkin xolos endi eng qiziq tomoniga e'tibor qilamiz agarda siz masalan rectangle ya'ni to'g'ri to'rtburchak shaklini yaratsangiz bu yerda shapedan vorislik olingan va calculated area metodini yaratmasangiz komenta olamiz keling endi rectangle obyekt yaratamiz rectangle buning uchun balantlik 5 va yonlamasiga to'rt va endi rectangle obyektimizni ko'radigan bo'lsak eng pastdagi kodni o'chirib tashlaymiz mana bu shape bu xatolik beradi hozir buni o'chirib tashlagandan so'ng qayta tepaga chiqamiz va mana shu joyda tekshirib ko'ramiz e'tibor qiling bu yerda ham xatolik beryapti sababi biz abstrakt holatda calculated area metodi yaratilishi kerak ekanligini majburiy holatda qilib qo'ydik agarda siz ushbu shape klassidan nasl olsangizu mana bu metodni yaratmasangiz bunday vaziyatlarda siz xatolikka duch kelasiz keling buni oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam masalan oddiy dvigatelni oladigan bo'lsak dvigatel harakatga kelishi uchun endi ichki yo'lu dvigatellarni oladigan bo'lsak suyultirilgan gaz yoki siqilgan gaz yoki benzin yoki kerosin shunga o'xshash yoqilg'i turi kerak agarda siz yoqilg'i turi solmaydigan bo'lsangiz ushbu dvigatel harakatga kelmaydi bu vaziyatda ham siz agarda shaklning maydonini aniqlamaydigan bo'lsangiz unday bo'lsa mana bu yerdan shaypdan nasl olgan vaqtingizda sizga xatolik beradi siz albatta nasl olgandan so'ng maydonni aniqlashingiz kerak aynan abstrakt metod shuning uchun yozib qo'yilgan bu yerda keling endi mana bu yerdagi to'g'ri to'rtburchak uchun maydonni aniqlaydigan metodni ochamiz kommentdan va endi dasturni tekshirib ko'radigan bo'lsak dasturimiz ana endi ishlayapti va endi bemalol maydonni ham ko'rishimiz mumkin mana bunday ko'rinishda keling endi boshqa bir misolda ko'ramiz faqatgina ABS ning o'zini qoldiramiz mana bu yerda uchrashi mumkin bo'lgan xatoliklar keling endi shaxmat doskasi misolida oladigan bo'lsak bizda quyidagicha klass bor chess pi va ushbu klassimiz abs dan nasl oladi ushbu klassimiz bizda nima uchun yaratilyapti bilamizki shaxmatning har bir donasida o'zining yurishlari bor aynan ushbu yurishlarni amalga oshirish uchun biz mov metodini yaratamiz mov mana base move method bu yerda va ushbu metodimizni abstrakt holatga keltiramiz sababi har bir shaxmat donasi yaratilgan vaqtda o'ziga xos yurish bo'lishi kerak yurishsiz shaxmat donasi umuman yaratilmasligi kerak abs abstrakt metod mana bunday va endi biz ushbu klass asosida shaxmatdagi donalarni yaratishimiz mumkin masalan qirolni yaratamiz bu vaziyatda e'tibor qilamiz biz albatta mov metodini yozishimiz kerak bu yerda qirol qanday yurishini aytishimiz kerak agarda qirol qanday yurishini aytmaydigan bo'lsak bizda xatolik beradi rol ye ikkidan ye to'rtga yurdi mana bunday e, from e ikki to e to'rt qandaydir endi bu yerda aynan qanday ko'rinishda yurishlar ruxsat etilishini yozishingiz mumkin queen klassini yaratishimiz mumkin bu yerda ham f 2 f 3 mana bunday ko'rinishda va endi biz keling dasturimizni yoqadigan bo'lsak f 2 dan f 3 ga, qirol esa e2 dan e4 ga yurganligini aytyapti lekin shunchaki shaklning o'zini yaratishni xohlasangiz sizda quyidagicha xatolikni beradi sababi shunchaki shaxmatdagi donaning o'zini yaratish mumkin emas albatta qaysidir bir nom bilan yaratish kerak piyoda bo'lishi mumkin qirol bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa ot ko'rinishida yaratish mumkin mana bu struktura deyiladi ya'ni abstrakt klass hisoblanadi ushbu klassdan faqatgina qandaydir nasl olish holatida klasslar yaratilishi mumkin lekin ushbu klassning o'zi mustaqil ravishda yaratilishi kerak emas agarda sizda yana bir metod bo'ladigan bo'lsa masalan draw shaxmat doskasia misol tariqasida va ushbu metodimiz bizda abstrakt hisoblanmaydi bu yerda siz drov metodini yaratmasangiz ham bemalol foydalanishingiz mumkin mana ko'rib turganingizdek agarda bu metodni ham abstrakt holatga keltiradigan bo'lsam mana bu dekoratordan bu yerda ham foydalanaman endi bu yerda yana xatolik sababi siz draw metodini yaratmagansiz deb xatolik beryapti aynan siz ham qandaydir klass yaratganingizdan so'ng ushbu klassdan foydalanish vaqtida kerakli metodlar yaratilishini xohlasangiz abstrakt holatga keltirishingiz mumkin abstrakt holatdagi klasslardan esa umuman olganda obyektlar yaratib bo'lmaydi faqatgina ulardan foydalanish mumkin aynan abstraksiya deganda de, shu narsa nazarda tutiladi o'ylaymanki opening barcha asoslari sizlar uchun tushunarli bo'ldi kelgusi darslarimizda ko'rishguncha <laughs>